Pensilvaniya shtati Filadelfiyadan assalomu alaykum deymiz. Bizni oliy maqsadimiz, bilasizlar, vatandoshlarimizga birinchi uyni olib berish, vatancha qilish. Undan ham zo'ri investitsiyaga uylar olish. Bugun juda ham quvonchli kun. Mana vatandoshlarimiz ikkita aka-uka bir vaqtda o'zida ikkita uy olyaptilar. Tabriklaymiz. Ha, tabriklayman, tabriklayman. Davomli Rahmat. bo'lsin. Sizning aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana sizning akamiz yordam qilyaptilar. Mana shuncha, mana Filadelfiyada ikki aka uka mana ikkita oldik biz hozir shu yerdan. Молодец odam, zo'r yordam qildilar. Rahmat sizga, aka. Sog' Buyursin, bo'ling, aka. salomat bo'ling. Raqiblariga ham rahmat. Rahmat. Boburjonga Ha. hammalariga rahmat. Thank you, boys. Thank you. E'tibor uchun, aka, xizmatlaringizga rozi bo'lasiz. Albatta, uzoq yillar xizmat qilsin, farzandlaringiz huzurini ko'rsin. Rahmat. O'rtoqlar, bilasizlar, mana masalan Toyota mashina har yili 1 millionta chiqadi, lekin yer Xudo yaratib qo'ygan, boshqa ko'paymaydi, aholi vijillab ko'payapti. Iloji boricha o'zlaringni uylaringni olinglar, investitsiyaga, rentga berishga ham uylar olinglar. Ishlarga omad. Rahmat. Sizlarga. Sog' bo'lasiz. Sog' bo'lasiz. Katta rahmat. Rahmat. Салам алейкум, родной, родной.